mehr shafqat tuyg'usi senda bo'lmasa, tutgan ro'zingning nima ma'nosi bor? Sufranda miskinga joying bo'lmasa, bir oy och qolishing nima ma'nosi bor? Tarozing o'lchovda adolatsiz tortsa, tilingdagi so'zlar ko'ngilni yorsa, qo'ling pora olib poraga bersa, qilgan namozingning nima ma'nosi bor? Yolg'ondan qasam ichib savdo qilganlar, xotindan bexabar xiyonat qilganlar, haqsizlik qilib